Bundan 8 yil muqaddam biz ushbu yuksak minbardan turib, Markaziy Osiyoni tinchlik, yaxshi qo'shnichilik, sheriklik makoniga aylantirishga qat'iy qaror qilganimizni e'lon qilgan edik. Bugun chuqur mamnuniyat bilan ta'kidlash mumkinki, biz bu strategik maqsadga erishdik. Yopiq chegaralar, hal etilmagan bahs va nizolar davri tarixda qoldi. So'nggi yillarda mintaqamizda o'zaro savdo, investitsiyalar va transport tashuvlari hajmi 5 barobargacha ko'paydi. Biz qo'shma investitsiya jamg'armalari, chegara hududlarda savdo va sanoat zonalari, yirik infratuzilma loyihalarini amalga oshirmoqdamiz. Markaziy Osiyo davlat rahbarlari maslahat uchrashuvlari mintaqaviy integratsiyani chuqurlashtirish yo'lida samarali mexanizmga aylanganini ham umumiy yutug'imiz sifatida e'tirof etamiz. Shuni qat'iy ishonch bilan aytishim mumkinki, bugungi kunda yangi Markaziy Osiyoni shakllantirish jarayoni boshlandi. Mintaqamiz o'zining hamjihatligi, barqarorligi, o'ziga xosligi bilan xalqaro munosabatlar tizimida alohida subyekt sifatida tobora mustahkam o'rin egallamoqda. Maqsadlarimizga erishish uchun barcha xorijiy sheriklarimiz bilan o'zaro manfaatli aloqalarni kengaytirishga asosiy e'tibor qaratamiz. Bu borada Birlashgan Millatlar Tashkiloti tuzilmalari bilan mintaqamizda qator yangi loyiha va dasturlarni amalga oshirishni taklif etamiz. Jumladan, ECOSOS va UNCTAD shafeligida Markaziy Osiyo davlatlarining iqtisodiy taraqqiyoti masalalariga bag'ishlangan xalqaro forum o'tkazish, UNIDO bilan sanoatda yashil texnologiyalar mintaqaviy hubini tashkil etish, mintaqamizda suv resurslaridan oqilona foydalanish, yashil makon barpo etish hamda demografik barqarorlikka erishish bo'yicha dasturlarni qabul qilish tashabbuslari bilan chiqamiz. Shu bilan birga Bosh Assambleyaning Markaziy Osiyo mamlakatlarining mintaqaviy sheriklik va iqtisodiy integratsiyani chuqurlashtirish harakatlarini qo'llab-quvvatlashga doir rezolyutsiyasini qabul qilishni taklif etamiz.